Assalomu alaykum obunachilar, mana oqko'z moda sotiladi. Gribim o'ynab chiqib keladi, mana narxi ham xuddi shunday. Ko'zi qora. Ikkoviga ham javob. Ular qanoti yulingandi. Hozir o'sha to'ldi qanot, mana. Qanot to'ldi pashti. Qanot to'ldi. Shu paytida ham o'ynaydi. Ikkita uchta gribim. Mana u urg'ochi malla haligi zver degan bilan paraydi. Hozir ular tuxum qo'yib, mana u bilan para bo'ldi. Hozir nari tuxumda yotibdi, 1-2 kundan keyin ochiq bo'lsa kerak. Mana oq nar o'yiniga javob. Gribim 4-5 ta o'ynaydi. Mana bu tasman nega xunay deysizlar? Bu 3 oy bo'ldi biron uyga borgan ekan, bitta akamiz uyiga petlarda urib qo'yishibdi. Qanot ketgan, vasham головной qolmagan. Dumlar qolmaganda endi mana o'ziga qaytyapti. Bitta, ikkita, 3 ta, 4 ta dumi bor ekan hozir. Tasma bilan mana o'shibdi. Tasma yo'qolgandan keyin 2 oydan keyin topildi. Internetga chiqqandan keyin sotiladi degandan keyin topildi. Obunachilar like bilan podpiskani ayamasdan bosamiz. Bossanglar biz xursand bo'lamiz. Like bilan podpiskani bosib qo'yinglar.